Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, YouTube chorva ishqibozlari, Fermamiz kanalini подписчиlari. Jicha tanaffusdan keyin biz yana videolarni boshladik. To'g'risi, kanalda yurgizib izimizdan chiqib qolibdi. Yaqin bo'g'oz so'raganlarga kunda yo'qolgan. Bo'yi 1.30 плюс минус. Uchinchi qoringa. So'zga o'ta go'zalidan. Chandir yuvosh. Idish to'ldiryapti. Yoradi, xudo xohlasa. Hamma yo'g'i joyida. Shaqi ham, tishi ham, eti ham, to'ni ham go'zalidan. Uchinchi qoringa, tishlari sakkizta lapakka. Qiziqqanlar bo'lsa, doimgidek kanalga telefon nomerimiz qo'yilgan. Telegram, WhatsApp 24 soat onlayn. Telefon qilinaveradi, narxini kelishtirib berilaveradi. Sizlardan shu bitta layk, подписка kutib qolamiz. Video kimlarga manfaatli bo'lishi uchun. Поддержка da bo'lasizlar. Yangiliklarimiz serob. Mollarimiz serob, hammasini обзор qilamiz.